Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, birodarlar. Bugun navbatdagi darsligimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda sxema o'qishni emas, sxema tuzishni o'rganamiz. Hozir ko'rsatilgan elektrobelgilar, shartli belgilar orqali sxemamizni tuzishni boshlaymiz. Qani unda boshladik. Birinchi navbatda bizga sxemada kuchlanish kerak bo'ladi. Kuchlanish bir faza bo'lsin yoki 3 faza bo'lsin, qat'iy nazar tarmog'imizga 3 faza qilib yig'ib olaveramiz. Sabab mabodo fikrimiz o'zgarib 3 faza qilinadigan bo'lib qolsa, qo'shimcha kiritiladigan bo'lib qolsa, bu bizga as qoladi. Biz 3 faza uchun markirovka belgilab oldik. Endi 3 fazamiz uchun avtomatik включателimizni yoki differensialniy avtomat yoki APD tanlab olamiz. Bizga yana dvigatel bo'lgani uchun APDni tanlaymiz. Xo'p. Tak. Mana shunisi ma'qulroq bizga, chunki 3 fazali dvigatelimizda ko'proq dvigatellarda faqat 3 faza ishlatilganligi uchun uncha ahamiyatsiz nollar borligi yoki yo'qligi. Sabab 3 fazada nol faqat pen uchun ishlashi mumkin, ya'ni zazemleniya, zanuleniya bu birlashgan paytda ishlaydi. Ko'proq sanoatlarda ishlatiladi. Uylarda pen qilib ishlatish mumkin emas, ya'ni bir fazali xonadon bo'ladigan bo'lsa, 3 fazali bo'ladigan bo'lsa ham albatta. Xo'p, endi mana bunaqa tarmoq olib oldik bir-biriga, nuqta bilan nuqtani orasini belgilab. Bizga endi kontaktor kerak bo'ladi. Kontaktor vazifasi bilasalar, kommutatsiyada ishtirok etib, qo'shish, ajratish vazifasini bajarib beradi. Ikki bilan bir orasini mana shu nuqtani bosish orqali bog'lanish hosil qilamiz, ya'ni sep upravleniya hosil qilamiz. Ya'ni hozir bog'layotganimiz ruscha aytganda silovoy kontaktlar hisoblanadi. Silovoy kontaktlarni olib oldik. Xo'p. Silovoy kontaktdan tashqari bizda kerak bo'ladigan narsa bu asosiy ish bajaruvchi mahsulotimiz bu dvigatel. Dvigatelimizni ham belgilab olamiz. Mana. Dvigatelimiz ham tayyor. Faqat uni bog'lab olsak bo'ldi. Tayyor bu ham. Endi bu hali bizda ishga tushgani yo'q, chunki kontaktorlarimizni qo'shirish uchun biz sxema upravleniyani yig'ishimiz kerak. Sxema upravleniyada bizlar xohlagan sxemamizni bu Simulolay dasturida tuzishimiz mumkin. Birinchi navbatda sep upravleniya, ya'ni vtorichka sistemlarimiz uchun beruvchan saqlagichdan foydalansa ham bo'ladi yoki avtomatik включателlardan foydalansa ham bo'ladi. Hop, mana hozir biz buni beruvchan saqlagichimizni birinchi A faziga ulab oldik. Endi bundan bizlar kontaktga pitani chiqaramiz. Ya'ni masalan bizda bo'lishi mumkin tromblyor. Tromblyor hozir bizda mana shuni tanlaganim ma'qulroq. Yo'q, bu bizda bu to'g'ri kelmas ekan. Ikkita pozitsiyaligi bo'lsa yetadi bizda. Xo'p. Mana shu yetadi bizda. Hop, nazorat qilamiz. Fazani to'g'ridan to'g'ri berib olamiz bunga. Sababiki dvigatelimizni ishlamasligi mana shu kommutatsiya apparatlariga bog'liq. Ikkinchi bo'sh tarafiga bizlar beramiz vaqt relesini yopiq kontaktdan o'tkazib yuborsa ham bo'ladi. Xo'p. Mana shunday qilsak to'g'riroq bo'ladi. Mana shuni ochiq qila qo'ya olaylik. Tak. Qachonki vaqt kelganda qo'shilishi kerak bizga.
Sal buni cho'zib ham bo'lar ekan. Mana hammasi tayyor. Endi buni vaqt relesini belgilash uchun values degan yozuv turibdi. Mana teparoqda ключ rasmi chizilgan. U yerdan belgilab olamiz bizaga aynan nimaga kerak u. Katushka taymer. Bu yerda boshqa funksiyalar ham bor. Biz mana shuni tanlaymiz. Endi buni sal yana sazgin cho'zib olsak yaxshiroq menimcha. Xo'p. Bundoq qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi bizada kerakli mahsulot yana nima kerak bizga? Bizga kontaktor katushkasi kerak va vaqt releni katushkasi kerak bo'ladi. Hozir keyin birini belgilab olsak, keyin yog'ini belgilab olaveramiz. Rotate degan yozuv inglizchada yana yaxshi tushunmayman. Strelka ko'rinishidagi belgi orqali aylantirish funksiyasi bor. O'ziga to'g'rilab sxemani tuzsangiz bo'ladi. Mana kontaktorimizni katushkasiga liniya prямой borib turibdi. Hali vaqt relesi qo'shilgani yo'q. Mana shuni hozir bizlar sal boshqacharoq etapda qilamiz, uzr. Xo'p. Almashib qolibdi. Bu sxemadan emas. Mana shu sxemadan foydalanish kerak. Bu sxemalarda stop start knopkalar yoki trumbularning farqi bo'ladi. Bu knopkamiz tepa tarafi tepaga pastga burilgan bo'lsa, bu samopahvat, ya'ni bosganingizda fiksatsiyalanib qolinadigan sxemada ishlaydi, ya'ni qo'yib yuborsangiz ajralib qolmaydi, ya'ni joyida zaxvat qilib qoladi. O'shaning uchun shu narsaga e'tibor berish kerak. Hozir buni bosganimizda, to есть yoqqanimizda to'g'ridan to'g'ri kontaktor ishga tushib ketib qoladi. Xo'p, endi katushkamiz bizada bu yerda vaqt relesi. Vaqt relesini har xil turi bor endi bu yerda. O'chirishga, yoqishga, shunga qarab turib e'tiborga olish kerak. Vaqt relelarining katushkalari bu yerda 3 ta 4 ta ko'rsatilgan, ya'ni bunga sabab vaqt relelari bilasizlar. Har xil ko'rinishda, har xil ish rejimiga qarab turib belgilanadi. O'shaning uchun ularning katushkasini bu yerda bittadan belgilamagan, aralash qilib ko'rsatilgan. Hozir bizga mana bu ko'rinishda D ga o'xshab ketadigan katushkamizdan foydalanamiz. Ya'ni bu katushkamizni ishlash prinsipi qanaqa? Valvesga kiramiz. Nastroykasida on off turibdi. Ya'ni 10 ni belgilaganimizda 5 daqiqa yonib yoki 10 daqiqa yonib yoki 1 soat yonib, примерно vaqtni ko'rib olish uchun. Off bosib 5 yoki 10 xohlagan paytda ishlatamiz. Ya'ni bu nimaga kerak? Dvigatelni ma'lum vaqt ishlatib, ma'lum vaqt dam oltirib olish uchun kerak bo'ladi. Qayta ishga tushirish uchun bu zvezda треугольник sxemada bu ishlatilmaydi. Ventilyatsiya tizimlarida yoki bo'lmasa havo shaxtlarida foydalanish mumkin. Ya'ni bu ma'lum vaqt ishga tushirib olish uchun. Hop. Endi buni katushkamizga bog'lab olishimiz kerak. O'sha oraliqqa fuse 1 ga yana bitta narsa kiritib ketsak bo'ladi. Ya'ni prosta umumiy tizimni ishga tushirish yoki tushirmaslik bo'yicha start stop knopka qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Xo'p, mana shuni hozir o'zgartirish kiritsak, bu yerda chiziq olib tashlaymiz. Buni ham olib tashlaymiz. Mana shunga qo'ysak bo'ladi. Mana ketdi. Endi bizada yana asosiy sxema qoldi.
Vaqt relaylarimizni belgilab bo'ldik. Katushkamizga kuchlanish berdik. Ikkala kanaqamizga. Faqat nolani berishimiz kerak. Nolani berdik. Birga nol orqali. Endi agar o'zimizni xohishimizga qarab turib, bu yerda ochiq yopiq kontaktlar ko'pda. Shulardan maqsadli foydalansa bo'ladi. Masalan, hozir biz bunga lampa qo'yamiz. Ya'ni lampa bizada ishga tushgan tushmaganligini ko'rsatish uchun ishtirok etadi. Biz qo'shimcha kontaktlardan foydalansa ham bo'ladi, foydalanmasa ham bo'ladi. Kontaktorlarning qanaqasidan foydalanayotgan, ya'ni вторичный kontaktlaridan foydalanayotganda. Mana. Bu tayyor. Bu hozir bizada filtr nasosimiz bo'ladigan bo'lsa, misol uchun filtr nasosimiz haqiqatdan ishga tushdi, tushmadi. Aniqlab olish uchun kerak bo'ladi. Endi yo bo'lmasamga yana bitta variant, hozir buni olib tashlayman. Buni mana shu holatda qoldiradigan bo'lsak, hop. Mana shu holatda qachonki taymer ishga tushgan paytida bu yopiladi, chirog'imiz yonadi. Endi buni ishga tushgandan keyin dam olish vaqtini ham ko'rsatishimiz kerak. Bu bizada shitimizni ustki ko'rinishini belgilab beradi. Ya'ni ust panel uchun indikator chiroqlar qo'yadigan bo'lsanglar, ya'ni tizim ishga tushdi, tushmadi aniqlab olish uchun bizada rol o'ynaydigan eng asosiy vazifalardan biri. Tak. Mana shu adashildi. Tak. Bunga ogohlantiruv lampadan qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Ishora qilib. Xohlasak bu yerda lampalarning rangini ham o'zgartirsak bo'ladi. Eng afzali shu. Mana. Tayyor. Ko'rinishi qiyin bo'lgan sxemalarning hammasini, mana shu sxemalarning yo'nalishi bo'yicha o'qiydigan bo'lsa, oson, hammasi qiyin joyi yo'q. Siz ham o'rgansangiz bo'ladi, faqat logikaga tayangan holda. Endi agar hozir yana haqiqatan vaqt relasidan tashqari, ya'ni qo'shimcha lampa chiroq qo'yaman deydigan bo'lsak, taymerimiz ishlasa, ishlamasa, kontaktorimiz ishga tushgan, tushmaganligini bilib olamiz desak, bundoq qilib ham qo'ysak bo'ladi yoki kontaktorimizni ochiq kontaktiga ulab qo'yish orqali ham aniqlab olsa bo'ladi tizim ishga tushgan, tushmaganligini. Mana. Tayyor. Endi tizimni ishga tushirib ko'ramiz. Xatolik bo'lsa to'g'rilab yuboramiz. Hop, ketdi. Startni bosdik. Hop. Hozir bizada bu filtr nasosimiz ruchnoy boshqaruv tizimida ishlayapti. Ya'ni qo'l boshqaruv tizimida, ya'ni S1 kontaktimiz turibdi. Ya'ni start knopkamiz, to есть trumbuler knopkamiz, переключатель trumbuler knopkamiz ruchnoy boshqaruv tizimida yo'nalishiga fazani berib turibdi. Bundan tashqari startga knopkamiz, ya'ni asosiy start knopkamizda faza vaqt relayimizni katushkasiga borib turibdi. Bu vaqt sanab turibdi. Hali bu qo'shgani yo'q. To есть o'zi qo'shilib fiksatsiyalanyapti-yu, bitani 4-kontaktga borib, qaytib ketyapti.
Sabab hali perключение bo'lmadi. Hozir biz S1 ni perключение qiladigan bo'lsak, vaqt relay orqali ishlaydi. Mana. Hozir buni biz vaqtini unaqa ko'p cho'zib yubormadik. 5 sekundga qo'ydik. 3 ta yondi. Undan tashqari bu yerda biza ranglarni ham almashtirsak bo'ladi. Yashil xohlasak, ko'k, shunga o'xshash ranglardan foydalangan holda. Raqamni ham endi chegaralanmagan. Raqamlar chegaralanmagan. Xohlagan raqamni qo'yasiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi va hokazo. Buni biza mayli ko'k qilamiz. Lampani ikkinchisini ogohlantiruvchi rang qilamiz, ya'ni qizil. Ya'ni bu ishga tushmayotgan paytida, to есть vaqt relesi dam olayotgan paytida ogohlantirish bilan ishora berish uchun. Hozir mana startni bosdim, play bosdim. Avtomat pуск dvigatelini qo'shdik. Предохранителni qo'shdik. Start stop ketdi mana. Endi S1 bosamiz. Vaqt sanoatda ko'rayotgan bo'lsanglar mana 1:0 ketdi. Vaqt relesini yopiq kontakt, ochiq kontakti yopildi, ya'ni vaqt sanab turib, to есть vaqt sanash oralig'ida kontaktor ishga tushib oldi. Ishga tushgan paytida keyin bir o'ziga qarashli bo'lgan lampa ham yondi. Bu dvigatelimiz haqiqatdan ishga tushdi, tushmadi ko'rsatib turibdi. Ishora berib. Mana. Dvigatelimiz uchadi, yonadi. Uchadi, yonadi. Ko'pgina vaqt relaylarida ochiq yopiq kontaktlar juda ko'p bo'ladi. Ulardan ko'p maqsadli qilib foydalansa bo'ladi. Vaqt relesini ham boya o'tgandek turlari ko'p. Ya'ni ishga tushguncha vaqt sanab turib ajratadigani bor yoki ishlab turib ajratadigani bor. Har xil turiga qarab turib sxemadan kelib chiqib ishlatilsa bo'ladi. Aynan mana shu S2 dagi kontakt ahamiyat beringki, bu o'sha bosganda fiksatsiyalanib qoladigan kontakt. Lekin bizga agar bosganda fiksatsiyalanib qolmaydigan, ya'ni pusk stop sxema zanjir uchun ishlatiladigan knopka kerak bo'ladigan bo'lsa, unda biz mana shu pastki qatorda mana qo'lim bilan ishora qilyapman. Mana shu kontaktdan foydalansak bo'ladi. Chunki bu faqatgina bosganingizda qo'yib yuboradi. To есть bosganingizda ushlaydi, qo'yib yuborsangiz yana ajaladi. Mana bosyapman, ajalyapti, qo'yib yuboraman, uchyapti. Bu sxema asosan pusk stop, reverse, zvezda delta sxemalarda ishtirok etadi. Buni o'chirish mana delight turibdi. Delight orqali buni belgilab turib, delightni bosib o'chirib oladi. Undan tashqari bu yerda hozir yana qo'shimcha funksiyalari bor, hammasini ham bilolmaymiz. Bu light turibdi. Bu light orqali rangini oq fonga o'tkazib olish mumkin. Endi menga bu fon yoqmaydi, sababi ko'zimni charchatib qo'yadi. Shuning uchun qora fonga o'tkazib olaman. Agar siz o'zingizni rasmingizni masalan qilingan ishingiz o'zingizga yoqdi, to'g'ri ish bajardingiz, to'g'ri sxemani chizib oldingiz, rasmga olib qo'ymoqchisiz, skrinshot qilishingiz shart emas. Kapure turibdi, donni bosamiz. Faylni papka tanlab turib, masalan, nomini yozamiz. Masalan, filtr nasos. Bo'ldi, saqlash. Bu saqlandi. Endi stopni bosib turib, buni videosini saqlab qo'ymoqchisiz yoki sxemani oзвучка qilib gapirgansiz yoki obzor qilgansiz, save asni bosasiz. Nomini yozasiz bu yerga mana filtr nasos. Filtr nasos. Agar buni biz hozir save bosmasdan turib shunchaki saqlanib qilib chiqib ketadigan bo'lsak, to есть chiqib ketadigan bo'lsak, bu saqlanib qilmaydi, uchib ketadi. Shuncha ma'lumot uchib ketadi. Yesni bosamiz, pastda mana tushdi уже sxema. Mana filtr nasos turibdi mana. Hozirgi sxema. Bu yerda sxemalar ko'p va har bir yig'ilgan sxemalarni saqlanib qo'yib kerak paytda
ochib ko'rib, o'ziz uchun qanaqa sxema qilgansiz, nima ish bajarib beradi, qanaqa sxemada ishlaydi, bemalol ko'rish mumkin buni. Umuman qiyin narsa emas. Mana hozir play bosamiz. Play bosdik. Masalan, bu yerda bizlar anaqani belgilaganmiz. Zvezda delta sxemasini startni bosganimizda dvigatelimiz uchburchakdan yulduzchadan uchburchak uslubiga o'tib ketganini ko'rishimiz mumkin. Tak, mana hozir boshqatdan boshlaymiz. Startni bosdik. Mana yulduzchada ishlab turibdi. Ana uchburchakka o'tib ketdi. Buni ham o'zim chizib chiqqanman. O'shaning uchun bemalol sizlarga ko'rsatib bera olaman. Mana oldingi sxemalarni ko'rsatib o'tganman, qanaqa ishlash prinsipini. O'shaning uchun hozir tushuntirib o'tirmayman. Xullas shunaqa. Bemalol mana shunaqa sxemalarni tuzsanglar bo'ladi. Simrelay bu dasturi ko'rinishi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Buni faqat sotib olayotganda premium variantini sotib olish kerak. Sababi oddiy variantida ko'p narsa bo'lmasligi mumkin. Buni import qilish imkoni ham bor ekan. Masalan, mana bu jadvalingizdagi sxemangizni belgilab turib kompyuterga yuklab olish mumkin menimcha. Keyin agar yangi narsa kiritmoqchisiz, stranchka bo'm-bo'sh turibdi. Boshida ochilganingiz bo'm-bo'sh bo'ladi. Plyusni bosib turib, yangi sxemaga kirasiz. Sekin-sekin vaqt mobaynida mana shu sxemalarni ishlab yurilsa, o'zingiz tushunib olasiz, qaysi sxema qayerga ishlatilishini bilib olasiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yanada yangi ma'lumotlar ulashishdan sizlar uchun charchamaymiz.